Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bir turdagi effektlar va filtrlarni ko'rib chiqamiz. Qani boshladik. Bunda bizga bitta sloy tanlab olishimiz kerak, ya'ni rasmni tashlab turib, sloy tanlab olamiz rasmni. Keyin mana bu knopkani bosamiz. Birinchi chiqqani solid color bosamiz. Xo'p, solid color nima vazifa bajaradi? U bizga turgan sloyimizni istagan rangimizga bo'yab beradi. OK bosamiz. Endi misol uchun men buni rangini o'zgartirmoqchiman. O'zgartirsam juda oson. Ham rangi 2 marta bosaman, istagan boshqa rangimga bo'yayman. Bo'ldi. Buni tushunib oldik. Endi buni udalet qo'yamiz. Mishka bilan tortib udalet qilib kelasizlar. Keyingi ko'radiganimiz, keyingisi gradient. Bizda gradient bor, xabaringizda bor. Ikkita rangdan paydo bo'lgan ranglarni chiqarib beradi gradient. Bunda biz gradient agar o'zgartirmoqchi bo'lsak, bir marta bosamiz. Bir marta chapga bosamiz va colorga bosamiz. Istagan rangimizni tanlaymiz. O'ng tarafiga bir marta bosamiz, keyin color tanlaymiz. Istagan yana bir rangimizni tanlaymiz mana. Yashildan oranjga qarab rang ketyapti. OK bosamiz. Endi bizda gradient qanaqa turlari bor? Chiziqli gradient bor, ya'ni bitta rangdan ikkinchi rangga to'g'ri chiziq bo'yicha. Keyin radial bor, ya'ni o'rtadan boshlab chizish boshlaydi. Bundan keyin bizda qanaqadir burchak ostida bor. Keyin reflect degani bor, ya'ni o'rtadan boshlab chizish boshlaydi. Dumalamas chizuv bo'yicha. Va bizda diamond degani bor. Diamond bu meni ko'rishingiz mumkin. Diamond shaklida, ya'ni olma shaklida chizish boshlaydi. Yana bizda qanaqa nastroykalar bor. Burchakni tanlashimiz mumkin. Qattan qatga ketadi rang. Keyin scale tanlashimiz mumkin, ya'ni katta kichkina olishimiz mumkin mana. Qolganlarga tegmaymiz. Cancel bosamiz. Keyingisi ekranimiz pattern bo'ladi. Bizda xabaringizlar bor. Qanaqadir sloy ustiga biz patternlar qo'yishimiz mumkin. Patternlar bu nima? Pattern bu bitta shakldan paydo bo'lgan va butun ekranimizni egallashi mumkin bo'lgan narsalar hammasi pattern deyiladi. Ya'ni o'zi bitta elementdan iborat, mana ko'rishingiz mumkin. Bitta to'r burchakdan iborat. Mana men bunda hozir sizlarga chiroyliroq ko'rsataman. O'zi bu bitta element. Shu elementlarni misol uchun cheksiz tarzda ko'paytiradigan bo'lsak, bizda pattern hosil bo'ladi. Bunda ham xuddi shunaqa sabablarga bor, kattaroq bo'lsa bo'ladi, kichikroq bo'lsa bo'ladi. Xo'p, cancel bosamiz. Keyingisiga o'tamiz. Brightness contrast. Bunda biz rasmlar bilan ishlayotgan paytda juda ko'p foydalanamiz. Bu bizga nima yordam beradi? Brightness mana ko'rishingiz mumkin. Yorqinlashtiradi yoki bo'lmasa qoralashtiradi. Mana. Keyin bizda kontrast bor. Kontrast degani mana ko'rishingiz mumkin, orqa fonda ko'k ranglarni o'ng tarafga sursa mana qoraroq turib tiniqroq ko'rsatib beradi. Mana o'rtaga yaxshilab ahamiyat berib qarasangiz, qanaqa o'zgarishni ko'rishingiz mumkin. Mana oq rangni mana bittan yo'qotib, bu yoqlardan yo'qotib, tiniqroq bizga ko'rsatib beradi rasmimiz mana. Farqini ko'rasizlarmi? Yana bizda avto degani bor, ya'ni Photoshop o'zi qandoq to'g'ri deb hisoblasa, o'shanda sizga brightness va kontrast to'g'ri beradi mana. Photoshop o'ylashi bo'yicha, ya'ni dastur shunday yozilganki, unda sun'iy intellekt bor. O'zi avtomatik tarzda sizga brightness va kontrastni to'g'ri berishi mumkin. Bo'ldi. Uni biz direkt o'ldirib boramiz. Keyingisiga o'tamiz. Labels. Bizda labels degan o'yin bor. Bu nima vazifa bajaradi? Chap tarafda bizda qora bor, o'ng tarafda oqimiz bor. Mana men 3 ta nuqtani biz surish orqali rasmimizni qanaqadir holatini yoki ranglarni o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni oq rangimizni qoraga yaqinlashtirib ko'rishimiz yoki bo'lmasa qorani oqqa yaqinlashtirishimiz mumkin. Rasm qoralashyapti. Yoki bo'lmasa o'rtadagini yoki chaproqqa yoki o'ngroqqa surishimiz mumkin. Ya'ni oqroq, qoraroq qilishimiz mumkin mana. Yoki avtoni bosamiz, o'z avtomatlarimiz bizga rasmimizni to'g'ri beradi. Buni ko'rdik. Udalik qoramiz. Keyingisi bizda kriviy deb nomlanadi.
O'zbekchasiga nima bo'ladi, to'g'risi bilmayman. Bunda ham bizda ikkita shkala bor. Oq bor, qora. Ya'ni oqdan qoraga o'zgartirmoqchi bo'lsak, misol uchun oq tarafini tushib olamiz, pastga tortamiz mana. Rasm o'zgarishini ko'ryapsizlar. Yoki bo'lmasam yana bitta nuqta qo'yamiz ham yoqqa. Qora tarafini ko'paytirish yoki kamaytirishga harakat qilamiz mana. Asro suradigan bo'lsak, rasm qoralashadi kerak joylari. Qora nuqtalarni yana ham qoraytirish uchun biz krivlikdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ularni qoramiz, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi bizda hue saturation. Hue saturationda biz umumiy rasmimizda bor ranglarni o'zgartirishimiz, ya'ni bizda hozir ko'rib turibsizlar, mana tarafimiz yashil rangda. Biz yashilni yorqinroq qilishimiz mumkin. Ya'ni mana bu narsa bizda yorqinroq bo'lishiga yoki xiroq bo'lishiga javob beradi. Hozir o'rtada normal turibdi. Uni oldiga surib yorqinlashadi. O'sha qanaqa rangimiz bor bo'lsa ham, pasi bo'lsa qora yoki oqligiga javob beradi. Buni o'rtada to'qib qo'yamiz. Endi misol uchun biz rangini o'zgartirmoqchimiz. 235 bilan. Chapga suradigan bo'lsak, yashil ko'payib, keyin sariqqa o'tib, undan keyin fioletga o'tib ketadi. O'ngga suradigan bo'lsak, mana yashil sifatli rang bo'ldi. Shunaqa qilib biz misol uchun mana ko'rsatyapti hozir bahor yoz ranglari turibdi. Chaproq suradigan bo'lsak, xuddi shu narsa kuzga aylanadi. Shunaqa qilib ranglarni o'ynashimiz va rasmlar rangini o'zgartirish mumkin bo'ladi. Biz hozir tanishgan funksiyalar va effektlar bilan biz faqat bo'tdanmiz. Bu yerdan ham tanishsak bo'ladi, ya'ni sloy belgilab olamiz, o'zimizga kerakli image kiramiz, adjustment kiramiz, mana hammasi bu yerda bor. Bu yerda yana qo'shimcha bizda desaturate degani bor, ya'ni rangli rangimizni bizga oq qora ko'rinishga keltirib beradi.